Orzularim og'ula. Aka, programma bormi? Nimada? Programma so'rayapman, programma bormi? Nima? Mashhaddaniki, aka. Ha. Alinoma qachon berishini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Так. Soat 3 da bor ekan. 3:25, 5:05 da bor ekan. Один дома 1, Один дома 2 ikkala seriyasini berar ekan. Yes! Ko'ramiz, maza qilib ko'ramiz. Oyi, yoshlarga qo'yib yuboring, Один дома berayotgan ekan. Boryapti, kasetim boshlayapti. Va, oyi, unaqa demasangizchi, men qachondan beri kutyapman u narsani. Boshimni qotirmay. Hozir. Oqa. Ha, Ulug'bek, nima kerak? Bo'la qoling, bo'la. Uyga bu narsa kerakmi? Voy. Go'sht kerakmi? Yo'q. Yo, tuxum kerakmi Alibekka? Hech narsa kerak emas. Ha, nima chiqding? Internetingiz yoqib, o'yin o'ynab olib, uyda zerikib ketdim. Oyim ham televizor ko'rsatmayapti. Wi-Fi kerak desang, to'g'rimi? Ha, вот, да, bilasiz. Ha, nima qo'shib chiqding bizanikiga? Ya, bu o'yin narsalari unaqa unaqa odam unaqa. Короче, de. Ulug'bek, Один дома boshlandi, ko'ra ola qol. Ey, mana undan ham zo'r narsalar bor-ku. Nima bu? PUBG Mobile o'yin. Mana shunaqa kiyimlar bilan o'ynaydimi? Mana shunaqa o'ynayman. Ha, foydasi bormi buni? Voy, foydasi bo'lmasa o'ynayman-ku. Bundanchi yangi yil sovg'alarni yutsangiz bo'ladi yaqinda. Nimalar beryapti? iPhone 14, PlayStation, o'yin ichidagi predmetlarni. Qanaqa yutsa bo'ladi? Voy, ruletka borda ichkarida aylantirasiz, random orqali aniqlanadi g'oliblarni. Ha, man ham o'ynasam bo'ladimi? Uzr, siz yoshingiz sal to'g'ri kelmas ekan. O'rgatib qo'ya qol menga ham. Yo'q, yo'q, uzr. Ha, yo'q, shunaqami? Ha, mana. Bo'shda Wi-Fi. Bor, qayerda o'ynasang o'ynayver. Amaki, unaqa qilmang. Ha, bo'ldi, o'rgatmayapsan o'zing. Bugun mani hamma xafa qilyapti. Umuman yuzga chiqmayman, xo'pmi?